Ma'muriy tartib taomillarda ishonchning himoya qilinish prinsipi nima? Ishonchning himoya qilinish prinsipi ma'muriy tartib taomillar to'g'risidagi qonunning asosiy ustunlaridan biri desak mubolag'a bo'lmaydi. Ishonchning himoya qilinish prinsipida davlat organiga, ya'ni davlat organining hujjatiga ishonib harakat qilgan jismoniy va yuridik shaxslarning huquqlari davlat tomonidan himoya qilinishi kafolatlangan. Jismoniy va yuridik shaxslarning ishonchi himoya qilinmaydigan holatlar bor. Bular quyidagilar. Ya'ni manfaatdor shaxs ma'muriy hujjat bilan bog'liq qo'shimcha majburiyatlarni bajarmagan bo'lsa, manfaatdor shaxs o'ziga ma'muriy hujjat asosida taqdim etilgan pul mablag'lari, buyumlar yoki huquqdan belgilangan maqsadda foydalanmagan bo'lsa, manfaatdor shaxs ma'muriy hujjatning g'ayriqonuniy ekanligini bilib, bu haqda demak o'sha vakolatli organ bilan kelishib birgalikda harakat qilgan bo'lsa, ma'muriy hujjat aldash yoki ishonchni suiiste'mol qilish holatlarida, ya'ni g'ayrihuquqiy shaklda qabul qilingan bo'lsa, bunday holatlarda demak, o'sha ishonchning himoya qilish prinsipi ishlamaydi. Misol qilib aytadigan bo'lsak, deylik, biron bir faoliyatni amalga oshirish uchun davlat organi tomonidan jismoniy yuridik shaxsga litsenziya berildi deylik. Litsenziya bilan o'zini faoliyatini boshlaganda keyinchalik nazorat qiluvchi organlar kelib, bu litsenziyang noto'g'ri ekan deb, sen litsenziya olmagan shaklda faoliyat ko'rsatasan va bu shaklda faoliyat ko'rsatib kelayotgan ekansan deb, unga jazo choralarini qo'llanishi ma'muriy tartib-taomillar to'g'risidagi qonunga nomuvofiq hisoblanadi. Qonun ushbu holatda ishonchning himoya qilish prinsipi ishlaydi va tegishli litsenziya asosida faoliyat ko'rsatib kelayotgan o'sha jismoniy yoki yuridik shaxsni huquqlarini himoya qilish kafolatlanishi belgilangan.